O'tdim, ha. Qaranglar. Mana shu uchastkani o'tdim va o'zim hammasini tayyorlab qo'ygandim. Bularni bari menga kerak bo'ladi. Bari 1,5 soat deganda o'tdim. Yarim soat sizlarga ko'rsatmadim, albatta. Lekin yarim soat deganda o'tdimda o'zim bor. E, to'xtanglar. Voy ahmoq, bir stakni olib nima balo? Mayli, do'stlar, baribir muammo bo'ladi. Shuncha bir stak emas, yana ikki stak, uch stak bo'ladi. Do'stlar, o'zim yarim soat deganda o'tdim shuncha parkurdan. La'nati. Xo'p, mayli. Keyin yana tong ham qo'yamiz. Xullas, babam. Ye, elektron kiymading, ahmoq. Mayli. Bedrock. Ajoyib, shu paytgacha bo'lib ketmabdi tashlagan bedrogim. Buni ol, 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 hamma narsani ol. Bitta narsam qolib ketmasin. Ahmoq, elektron kiymasdan sakrab yubordim men hozir. Qanotli kiyamiz. So'nggi parkurda olamiz. Totemlarni qo'lga olamiz. Va tepaga uchamiz. Mesela naq yarim soat deganda o'tdim. Bular barini videoga oldim, lekin albatta uni qo'yib bo'lmasdi. Yarim soatlik videoni sizlarga qo'yib bo'larmi? Agar pul bersa lekin qo'yib bo'lardi. Lekin baribir YouTube'ga Omonxon aytsa qanday yarim soatlik videolar qo'yadi? Hozir aytib beraman. Do'stlar, ular yarim soatlik videolar qo'yishning sababi u YouTube'ga pul to'laydi. Ular YouTube'ga pul to'laydi, shuning uchun va YouTube algoritmini o'ziga o'rgatib qo'ygan. Shuning uchun ham ularga pul to'laydi. Ha demaguncha 3 stakni ishlatib bo'ldim. Va sakraymiz. Pastga, olg'a. Dahshat, tezak qo'rqinchli-da. Axir shuncha balandlik. Bulutlar ham hali ko'rinmayapti. Eng qizig'i borku. Ana bulutlar ko'rindi. Qanaqa bulut? Qara, lekin farqi yo'q. Qanaqadir turib. Ya, waterdropingga aytdim seni. Yana boshqatdan qilish kerak. Lekin elektron kuch ancha ketib qoldi. Lekin nima bu safar kamroq qilamiz, lekin mana bu nima? Qanaqa bulut bu? Hozir bilamiz. Aha, farqi yo'q. Sakrab effekt tugasa kelsak yo'q. Yoki favoritelar. Favorite tugadi bu. Yo'q, qancha uzoqqa ketib qoldi. Yo'q. Mana mana shu bulutni aytdim sizlarga. O, qanday? Do'st, qanday waterdrop qo'ymayapman men? Mayli, bir stakni ishlatmagan. Mana shu 30ta qolsin. Ana 30ta, 30ta, 30ta. Bo'ldi, ketdik. Pastga quladik. Va nihoyat, ha. Yana 20 marta qilaman. Kelinglar, yana Bittasini ishlatib ko'ramiz. Do'stlar, bu videoni ko'chada olyapman, lekin muhimi u emas. Muhimi, sizlar kanalga obuna bo'lib, layk bosishlaring. Shuncha mehnatga axir kanalga obuna bo'lib, layk bosish oson, to'g'rimi? Shu ham kanalga obuna bo'linglar va layk bosinglar. Bu juda ham muhim. Biz yoz oxirigacha 200 ta bo'lmoqchimiz va oz qoldi. Bu 30 ta. Hali buncha qanaqa qildim? Men qilolman deb o'ylagandim. Ikkinchi qo'lga tatayman olmabman. Voy la'nat, hozir qilolmayapti. O'lib ketardim. Qattimanmi? Ikkinchi qo'lga tatayman olmasin. Qani? Bulutlardan tepaga chiqdim. La'nat. Hozir bunday qilib, bunday qilsa qo'lga oladi, ikkinchi qo'lga puli Minecraftda. Lekin pulsiz Minecraftda o'xshamay shekilli. Puli Minecraftda o'ynayman. Menimcha Kroko o'zini ham Kroko hech kim o'ynamaydi YouTube'da. Kroko o'zi Somchikri. Ular puli Minecraft o'ynaydi. Va birlashtiramiz. Ishlamassak oxirgi stakim 7 minutlik video bo'lar ekan. Men water drop qila olamanmi? Nima deb o'ylaysiz? Bu water drop butun dunyoni hayron qoldirsin. Va tezlashtirishini. O qani? Water drop. Qilmadimmi men? Iye. Endi men ucholmayman ham, nima qilaman bu yerda? Shunday yuraman har dunyogacha. Sizlar esa kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Qani, olg'a. 1 2 3.